Nechi pul bugun? Nechi pul? Bitta pulingni. Nechi pul beraman? 5 minut berasan kechaga. Menga qara. Instagram shart emas, Instagram shart. Bo'ldi. 2 minut. Kecha ishlaymiz. 2 minut berasan. Kecha yut berardim. Nechta? 50 ta. Bosing aka bitta. Xursandmisan? Ungacha qo'shadi. Yo'q, insof bilan, insof bilan. Insof bilan. Qo'limni qisma, qo'lim chatadi. Kabratski bir og'zim gapingga bo'yab. Kecha Kelim og'rigan. xursand bo'lsang bosdim. Nechi pul qildingiz bilan? 30 ming. Dangal zo'da aka. Xursandmisan ishimizni qilib? Qo'shalimmi? Kecha qo'shadi. Ishlaymiz dedingiz, Ha, ishlaymiz. qanday qo'shaman? Наоборот, bir aytibsan, jon uka, meni ham tushun, iltimos. Ishlaymiz. Любой payt olib kelaverasan, xudo Ertalabki qo'limdan keladi. Navalniyni ham Akmal aka ho'y desangiz. Bugun ham o'zi kam. Mas o'zi mana o'ringlar turibdi. Odam baraka topsinmi? Bor baraka. Xursandmisan o'shanga? Qo'shasiz. Qo'shalimman. Yo'q, aka. Ishim naval, jon uka. Kechagini chiqaring. Kecha qiynama, iltimos. Kecha ishlab qo'ying. Yo'q, ishla, men unda emas gap, uka, maqsad olib kelish bo'lsa olib kel. Bir so'm sendan arzon so'raganim yo'q. Ber, uka. Ishim Eng naval. yaxshi so'ragan Qo'shalimman aka bugun, bo'ladi, jon bering. ukam kirsang dod devoryapti o'zimga. Mana Qo'shing. lekin nima, iltimos, bunaqa nima, olib qo'yapsan. Osmondan qilib qo'yib buni qaytarib chiqish hojati yo'q. Xursandmisan? Ha. Ber o'g'il bolachilikka bersang, tomog'imga ham og'rib qo'yapti. Shunda endi ishlasizda. Bobo, sen olgan odam qo'shalimman, 10 tiyin ham qo'shalimman. Uka, Qo'shsa og'ir- dangal qo'shadi-yu. Bitta bozorni ko'ring. Oxirgi so'rashim. Instagramga chiqyapsiz, Oxirgi so'rashim. Ber uka Pabratskiy keyingi safar xudo xolasa bo'ladi. Ikki marta qil, mayli. Yozib bergan. Bir og'iz qo'shing beraman aka. Le sizga, ertaga bir og'iz. boshqasiga olay, bu unamayapti. 25 ming yozib bergan. O'shaning uchun etdim. Kechaga olganim desam, oy bo'pti o'sha narxdan dedi. 25 ming uni yozib bergan, ke qiynama. Kecha qo'shing berib yuboraman, sizga beraman. Unaqa qilma, ilojim bo'lganda qo'shar edim. Nima qilmaydi, qo'shardi, bering. Ilojim yo'qda 25 ming yozib kecha olganim uchun 30 ming qilyapman. Ber, birinchi mashina qiynalib kelma, jonimda olib qo'yapsan. Bering. Ber, puling naq bo'lsa kerak. Qiynamasdan bering. Ber, jon ukajon, ke qiynamaydi, ish qilaman, o'tkazib yubormayman. Kecha qo'shing. Bor, iloj 25 ming deb yozib bergan mana uka telefonimga. Senikini kecha oldim, o'shancha olyapman desam, bo'ldi oy aka deyapti 30 mingga. Kecha qo'shing beraman, sizga beraman. 15 ta Ha, bo'pti, 1000 so'm men o'zim aytaman 31 ming. Bering endi. Bor, o'zim 31 ming. Qara o'sha kecha qara kelishgan bo'lsak o'shanga 1000 so'm o'zim. Ertalabdan Ha, Bor, bering, bozoringni bersin. Yoz bob 31 ming.